avval xabar berganimizdek mening fikrim onlayn petitsiya portalida shaharlarda transportning ruxsat etilgan tezligini 50 kilometr soatgacha va ijtimoiy ahamiyatga ega obyektlar yaqinida 30 kilometr soatgacha kamaytirish bo'yicha petitsiya e'lon qilindi bundan qoidalar barcha rivojlangan mamlakatlarda amal qiladi muallif jahon sog'liqni saqlash tashkilotining rasmiy ma'lumotlariga murojaat qiladi unga ko'ra avtomobil 30 kilometr soat tezlikda himoyasiz yo'l ishtirokchisiga urilganda ko'p hollarda piyodalar omon qoladi avtomobil tezligi 50 kilometr soatda esa ularning aksariyati vafot etishi mumkin deydi bunday petitsiya ilgari surilishi bejiz emas albatta asosiy magistral yo'llar u yoqda tursin maktablar oldida piyodalar o'tish yo'lagidan o'tayotgan o'quvchilar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari ham tez tez sodir bo'lmoqda sirdaryo viloyatida ham ana shunday ko'ngilsiz hodisa yuz berdi va o'quvchi vafot etdi o'n oltinchi may kuni tungi soat birlarda sirdaryo viloyati sardoba tumani xalqobod mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi to'rt k olti yuz yetmish to'rt avtoyo'lining uchinchi kilometri paxtaobod jizzax yo'nalishida bolalar ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir etilgan ma'lum bo'lishicha tiko rusumli avtomashina haydovchisi o'ta tezlik bilan harakatlanishi natijasida rol boshqaruvini yo'qotgan yo'l chetida ota onasi kuzatuvida mehmondorchilikdan qaytayotgan velosiped yetaklab ketayotgan ikki nafar voyaga yetmagan ukani avtomashinaning old qismi bilan urib yuborib yo'l transport hodisasi sodir etgan aniqlanishicha bolalarning kattasi maktabning beshinchi sinfida kichigi esa birinchi sinf o'quvchisi bo'lgan tekshiruv davomida haydovchi xavfsizlik kamarini taqmagani haydovchilik guvohnomasiga ega emasligi va yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan talab etilgan boshqa hujjatlarni taqdim eta olmagani ma'lum bo'ldi bolalarning har ikkisi ham og'ir tan jarohati bilan tuman tibbiyot birlashmasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan holat yuzasidan tezkor tergov surishtiruv harakat hrakatlari olib borilmoqda <laughs> sirdaryoda yana bir haydovchining mas'uliyatsizligi sabab avtohalokat ayanchli yakun topdi o'n yettinchi may kuni soat o'nu qirq sakkizlarda sayxonobod tumani sohil mahallasi hududidan o'tuvchi to'rt ka olti yuz yetmish besh avtoyo'lining ikkinchi kilometri sohil guliston yo'nalishida haydovchi o'ziga tegishli gaz o'ttiz besh nol yetti rusumli avtomashinasini boshqarib ketayotib piyodalar o'tish yo'lagidan o'tayotgan qiz ya'ni ikkinchi sinf o'quvchisini turtib yuborib yo'l transport hodisasini sodir etgan voyaga yetmagan qiz og'ir tan jarohati bilan sayxonobod tuman tibbiyot birlashmasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan va ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan kasalxonada vafot etgan holat yuzasidan tuman ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'limi tergovchisi yo'l patrul xizmati xodimi hamda mahalla faollar ishtirokida shu hududda yashovchi aholi bilan yig'ilish o'tkazilib fojiali holat keng muhokama qilindi yo'llarda bolalar xavfsizligini ta'minlashda eng asosiy javobgar ota ona ekani voyaga yetmagan bolalar maktabga faqat kattalarning kuzatuvida qatnashi lozimligi uqtirildi